shunaqa qilib pul topish qiyin uni rasxod qilish undan ham qiyin o'zi bu yerda nima qilib yuribsanlar oyijonim bilan dadajonimi oldilariga keluvdik mozorga ko'chani narigi betidagimi avtobus poylab turuvdk poylab poylab qornimiz ochib ketdi ochlikka chidaolmay yo'lga tushdik sizni ko'rib qoldik rostdan ham hech kimlaring yo'qmi qishloqda xolam borlar endi ularnikiga qaytib bormaymiz ota bormi ko'rmaganman domdan qochdim voy E, nimagae qil turib bolani ovqatini bilmasdan yeb qo'yuvdim yig'laybordi ertasiga meni ovqatimni unga berishdi shundan keyin detdomdan qochishga qaror qildim hozir rossiya qidirishayotgandir ovora bo'lishadi voy bu yerdaliginizni bilib qolishsachi sleserlardan boshqa ki, hech kim bilmaydi sleserlar aytib berishsachi o'zlariga qiyin mana undan quruq qolishadi ularga ijara haqqi to'layman yetimxonadan qochganimdan ki, keyin ikki kun o'lguday och qoldim ilanchilik qilay desam uyaldim qornim ochib o'lib qolay dedim o'liy o'liy deganimda xonim xonim degan ovozni eshitib qoldim xonimchidan xola xonim bering desam bermadi keyin tog'orasiga qarab turdimda o'zimni shart tortib mana senga mana senga mana senga deb yeb tashladim u bo'lsa boshimga urib urib tashladi zato xonimlarni mazza qilib yeb oldim